Demek bugünkü dersimizde sizler bilen cemiyet ve cinayet torusunda gəpləşər ikən. Cüda ko biz institutla bilen cemiyetini bağlıqlı cöyləri torusunda gəpləşdik. Cemiyet ve siyaset, cemiyet ve aile torusunda gəpləşdik. Cemiyet ve başka kanunla, başka hemen nersi torusunda gəpləşib gelip bugünkü dersimizde sizler bilen cemiyet ve cinayet torusunda gəpirəmiz. Endi sizlarga birinchi bermoqchi bo'lgan savolim shu. Demak, biz jinoyat deganda hamma bir jinoyat deganda judayam bir og'ir bir holatni tushunadi. Jinoyatlar har xil bo'lishi mumkin. Ularga beriladigan sanksiyalar har xil bo'lishi mumkin, to'g'rimi? Demak, mana shu jinoyatni biz oldingi darslarimizda aytgan edikki, jinoyat aslida bizni haligi normalardan uzoqlashish bilan bog'liq bo'lgan proses deb tushuntirgan edik. Ya'ni jamiyatni o'zining normalari uzoq tarixiy jarayonlarda ijtimoiy normalar shakllanib kelgan va mana shu ijtimoiy normani buzgan odamlar nima deb aytiladi bizda jamiyatda? Jinoyatchi deb aytilmaydi, to'g'rimi? Agar ijtimoiy normalarni buzib qo'ysak, biz u odamlarni qanaqa odam deymiz? Nima deymiz? Qanaqa sanksiya beradi bizda jamiyatimiz u odamlarga? Avvalambor, ijtimoiy normalar nima degani? Ijtimoiy me'yorlar nima degani edi? Bir eslab olaylik oldingi darslarimizdan. Yozishinglar mumkin yoki gapirishinglar ham mumkin, bemalol. Ijtimoiy normalar nima edi? Ijtimoiy normalar deganda nimani tushunardik biz? Jamiyatni tartibga soluvchi turuvchi talablar. Demak, jamiyatimizda har bitta qilayotgan ishimiz ijtimoiy normalardan kelib chiqib bo'lar edi. To'g'rimi? Qanaqa salomlashishimiz, qanaqa kiyinishimiz, qanaqa qilib universitetga yetib kelishimiz, qachon uylanishimiz, qachon turmushga chiqishimiz, farzand ko'rishimiz yoki farzandlarimizga bo'lgan munosabatlarimiz. Mana jamiyatda har kim har xil degan gapni ishlatamiz, to'g'rimi? O'sha eng haligi agar ikkita chiziq chizib oladigan bo'lsak, ikkita chiziq chizib oladigan bo'lsak, eng zo'ri va eng yomoni deb belgilab oladigan bo'lsak, mana shularni hammasi o'sha normalar ichidagi demak holat bo'ladi. Mana misol uchun deylik, salomlashish odobini o'ylab ko'raylik. Biz ko'rganda qo'limizni ko'ksimizga qo'yib, assalomu alaykum, yaxshimisiz, hol ahvol so'rab, sharoitdan haligi qanaqa munosabatdaligimizdan kelib chiqib quyuq so'rashimiz mumkin. Yoki haligi mashina haydab ketayotganda boshini odamlar qimirlatib qo'yishi mumkin. Shunga o'xshagan xalq har xil o'zini demak usullari bor, salomlashish usullari bor. Mana shu salomlash usullarini hammasi ijtimoiy normalarga kiradi. Buni hammamiz bilamiz, to'g'rimi? Ijtimoiy normalarni buzishlar qaysi hollarda eng ko'p ijtimoiy normalar buzilganda ularni juda ham qattiq jamiyat sanksiyalaydi. Qaysi holatlarda? Qanaqa normalarni buzib qo'ysak, biz jamiyat bizni kechirmaydi. Qanaqa normalarni buzishimiz mumkin va u biz jamiyat bizni kechirmaydi. Odam joniga qasd qilish. Juda ham yaxshi. Demak, bu jinoyat hisoblanadi. Odam joniga qasd qilish bu haligi qonun bilan belgilab qo'yilgan jinoyat deb, to'g'rimi? Lekin bizda qanaqa ijtimoiy normalar borki, uni buzish qonun bilan cheklab qo'yilmagan, lekin bizni jamiyatimiz uni qabul qilmaydi. Yoki mana shu normalarni buzganligi uchun odamlar juda qattiq sanksiyalanadi. Qanaqa normalar? Korrupsiya ham bu jinoyat hisoblanadi, chunki korrupsiyani ham jinoyat kodeksida belgilab qo'yilgan, korrupsiya uchun ham jazo bor. Lekin biz hozir jamiyatda shunaqa normalar borki, ular jinoyat kodeksiga kiritilmagan. Lekin jamiyat baribir ularni yo'lda harakatlanish, lola yo'lda harakatlanish deyaptilar. Endi yo'lda harakatlanish deganda, agar yo'lda qonun qoidalar yozilgan yo'l bo'lsa, misol uchun 60 kilometr soatdan ko'p yurishing mumkin emas deb belgilab qo'yilgan bo'lsa, o'sha yerda yursak, qo'lga tushsak, demak bu jinoyat hisoblanadi. Demak bu jinoyat yoki bo'lmasam hech bo'lmaganda o'sha yo'l qoidalarini buzish hisoblanadi va o'shanga yarasha haligi demak to'lovlar to'lashga to'g'ri kelishi mumkin, to'g'rimi?
İbret edyapla ki, eğer konunlarda bilgilenmeyen bolsa, bu madeniyatlarına salbi integrasyası kabı bölüşü mümkün. Yaxşı. Ota onanı hurmatsızlık kılışçı ota onagi. Hakaret kılışçı ota onanı. Demek hakaret üçün cinayet ceza bölüşü mümkün. Lekin hakaret üçün judayam kattık cezalar bilgilenmegen. Lekin bizde cemiyatımızda içtimai meyyorlardan kelip çıkıp haligi cemiyat bunaka insanlarını juda yomon ya ki bu mesela ahlaksız, deviant deb karaydı. Yani deviantlik degeni bizde cinayet kodeksimizdekiden fark kıladı. Deviant degeni hemen ve hem yomon degenimiz, lekin bazı halatlarda içtimai normalden çetke çıkış hesablanadı. Yana kanaka misaller var. Eğer bu bizde misal için ayolla, kupinçe ayolla da demek hulk atvor meselesi bilen bağlı buluşu mümkün. Ulanı eğer cinayet bu meseyem, lekin cemiyet bazı bir ahlaksız hareketli için katlık sanksiyelaşı mümkün. Ya ki bu mesela ota onanı hürmetsizlik kılışı mümkün. Kılış buluşu mümkün. Ya ki bu mesela dinge nispeten. Bana misal için dinge nispeten aitilgen bazı bir sözle ya ki gaplı sözle ya ki bu mesela dinimiz kabul kılmaydıgen bazı bir sözlerini işletiş cüdeyem kattık odamlarını gazap keltiradı. Ne için? Çünkü içtimai normali bu joylarda cüdeyem kattık haligi uzunu çiziklerge ege hesablanadı. Demek biz ayda yapımız ki içtimai normali cinayetten fark kıladı. İçtimai deviyatsiya demek cinayetten fark kıladı. Tüy marasımlardaki dabdaba vasçilik. Endi bu başka narsa. Zilola ayda yaptılar ki tüy marasımlardaki dabdaba vasçilik. Judayam to'g'ri bu gap. Ya'ni bizda hozir amaldagi me'yordan chiqib ketib judayam dabdababozchilik qilsa kimlagadir ma'qul bo'lishi mumkin, kimlagadir ma'qul bo'lmasligi mumkin. Zilola shu joyda mana hozir O'zbekistonda nima uchun tuylada dabdabalikni ko'payib ketayotganligiga sabab mana shu me'yorni odamlar qo'llab-quvvatlayotgani deb tushunishimiz kerak. Sababi agar odamlar bunga nisbatan sanksiya bersa yoki bo'lmasam buni yomonlasa, mana misol uchun dinimiz to'g'risida kimdir yomon gapirsa ularga nisbatan juda qattiq biz sanksiya ko'ramiz jamiyatdan. Ya'ni odamlar haqorat qilib boshlaydi o'sha narsani. Man o'zim bir ikkita eksperimentlar o'tkazganman naqa Facebook'da. Aynan ba'zi bir joylarni, hattoki o'sha adolatli fikr yuritib turib ba'zi bir dindor qavat to'g'risida fikr yuritilganda odamlarni reaksiyasini kuzatganman-da. Bularni demak jamiyat qabul qilish darajasida emas, hattoki siz to'g'ri gapni aytayotgan bo'lsangiz ham. Demak bu jamiyatdagi me'yorlarni bildiradi. Lekin to'y marosimlarida dabdaba voschilikda kuchayib ketayotganiga sabab jamiyat shu dabdaba voschilikda qo'llab-quvvatlayotgani bo'ladi. Agar odamlar qo'llab-quvvatlamayotgan bo'lganda bu darajaga chiqib bormaydi. Bugungi kunda borgan sari men o'zim kuzataman, oldingi davrdagidan mana misol uchun men O'zbekistonda yashagan davrimdagiga nisbatan O'zbekistonda tuylada dabdababozchilik borgan sari kuchayib boryapti deb o'ylayman. Demak, ijtimoiy me'yor deganda sizlar menga aytdinglarki, jamiyatda biz qo'llayotgan o'sha me'yorlar, jamiyatda har bitta qilayotgan ishimizni qay usulda qilayotganimiz o'sha jamiyatdagi me'yorlardan kelib chiqqan bo'ladi. Bizda shunaqa deb ko'p aytiladi. Yaqinda bir to'y marosimi bilan bog'liq bo'lgan bir mashmasha to'g'risida gapirmoqchiman. Ya'ni aka-ukalar demak to'yda agar o'sha to'yga aytilgan bo'lsa, aytilsa borish kerak, aytilmasa bormaslik kerak degan bir shunga o'xshagan mashmashada. Man bunga javobim shunaqa ediki, aka-ukalar tuyga aytilishini kutib o'tirmasligi kerak. Endi qaysi biri ko'proq norma O'zbekistonda? Tuyga aytishni kutish normami yoki bo'lmasam aka-ukani tuyi bo'lsa kirib borib xizmat qilib o'zimizniki, ya'ni o'zimiz tuyni o'zimiz qilyapmiz degan qaysi biri norma deb o'ylaysizlar? Shunda bir suhbatda aytib qo'yildiki,
hali aytib qoldi, bizda shunaqa, bizda aytilsa boriladi deyildi. Demak, o'sha joyda haligi ijtimoiy normani tushuntirib ketilyapti. Yo, bizda unaqa emas, bunaqa deb ketilyapti-da. Demak, ijtimoiy normalarimiz odamlarni fikridan, mana Ziloli ham aytyaptilar, aka ukalar kirib boraverish kerak. Mana shunaqa deb o'ylayman, to'g'rimi? Bizda mana shu norma bo'lishi kerak. Aka ukami, ular bitta oila ular. Ularni to'yga taklif qilish manga haqoratga o'xshab tuyuladi. Lekin haligi ba'zi bir insonlar, demak, shuni aka uka bo'lsa ham aytishini kutilar ekan. Demak, bular bizni jamiyatdagi normalarimiz hisoblanadi. Qanday oila me'yorlari va qaysi turdagisi qanday oila me'yoriy oila hisoblanadi va qaysi turdagisi deviant hisoblanadi bizni jamiyatimizda? O'ylab ko'rishimiz mumkin-da. Qanday oila me'yoriy oila hisoblanadi? Bir xilla bor ustoz, lekin agar aytmasa gina qilish bor bir xil oilalarda. Bu shu madaniyatimizdan kelib chiqqan narsa. Agar aytmasa, sen mani tuyga aytmading deydi, to'g'rimi? Sen mani tuyga aytmading deb gila qilishadi. Juda ham to'g'ri. Demak, oila to'g'risida o'ylaydigan bo'lsak, qanaqa oila me'yoriy oila O'zbekistonda, qanaqa oila deviant oila hisoblanadi? Qani javoblar bormi shunga? Demak, me'yor va deviantlik to'g'risida gapiradigan bo'lsak, qanaqa oila bizda me'yoriy oila? Agar bizda jamiyatimizda bitta o'zbek qizi bilan o'zbek yigitini turmush qurishi bo'lsa, bu me'yoriy oila hisoblanadi, to'g'rimi? Keyin o'sha ma'lum bir yoshlar atrofidagisi ham me'yoriy oila. Deylik, bittasi 20da, bittasi 25da bo'lsa me'yoriy oila hisoblanadi. Agar bittasi 60 yoshda, bittasi 20 yoshda bo'lsa me'yoriy hisoblanadimi? Deylik, 20 yoshli qiz 60 yoshli yigitga turmushga chiqsa, yo'q, hisoblanmaydi. Nima uchun? Sababi bizni me'yorlarimizdan chetga chiqish hisoblanadi bu. Demak, bu oila deviant oila hisoblanadi. Nima uchun bularni aytyapman? Demak, bizda me'yor bilan deviantlikni o'rtasidagi farq judayam ingichka chiziq. Me'yoriy oila o'sha yosh bilan yoki boshqa jihatlardan farq qilishi mumkin. Mana misol uchun O'zbekistonda o'zbek qizi deylik bir boshqa din vakiliga turmushga chiqishi me'yoriymi? Boshqa din vakiliga o'zbek qizini turmushga chiqishi yoki o'zbek yigitini deylik boshqa. Lekin hozirgi vaqtda 8-10 yosh farq bo'lishi me'yor bo'lib qoldi. Juda ham to'g'ri, 8-10 yosh oldin ham me'yorida 8-10 yosh bo'ladi. Lekin 20 yosh bilan 60 yoshni o'rtasida qabul qilish manimcha qiyin bo'ladi odamlarda. Odamlarga qiyinroq bo'ladi. Demak, bu me'yordan chiqish hisoblanadi. Agar misol uchun endi bizda irqchilik deb tushunishimiz mumkin, yoki bo'lmasam bu yerda diskriminatsiya deb tushunishimiz mumkin, lekin baribir jamiyatda shunaqa me'yorlar borki, o'zini dini, o'zini irqi, o'zini tilida gaplashadigan, o'zini yoshiga yaqin yoki jamiyatda o'rnatilgan mana shu normalardan kelib chiqib me'yori yoki deviant oilalar bo'lishi mumkin. Demak, biz madaniyatlar to'g'risida gapirar ekanmiz, jamiyatda o'rnatilgan xulq-atvor to'g'risida gapirar ekanmiz yoki odamlarni yashash sharoitlari to'g'risida gapirar ekanmiz, bugun jamiyatda mavjud bo'lgan normalar to'g'risida gapiryapmiz. O'sha normalardan chiqdikmi? Demak, deviantlik hisoblanadi. Bunga nisbatan jamiyatni o'zini sanksiyalari bor. Balki hamma ham shuni gapirmasligi mumkin, lekin yomon qarashi mumkin, kimnidir ustidan kulish mumkin. Bular, demak, jamiyatni haligi deviantlikka o'tgan yoki normalardan chiqqan oilalarga yoki biror bir amallarga reaksiyasi bo'ladi. Va mana shu reaksiyalar jamiyatni o'sha insonga yoki uni xulq-atvoriga yoki qilayotgan ishiga, yashash tarziga reaksiya bo'ladi. Agar o'sha reaksiyani ko'tarishni xohlamasa, mana biz eshitib qolamizki, o agar biror shu ishni qiladigan bo'lsa, odamlar rosa gapiradi, odamlar rosa ustimizdan kuladi deb aytamiz, to'g'rimi? Chunki biz jamiyatda shunaqa normalarni o'rnatib qo'yganmiz. Ba'zi bir holatlarda qiynalib qolgan oilalar
to'y qilayotganda qarz havola qilib to'y qiladi. Agar biz shuni qilmasak, odamlar gapiradi, odamlar uyatli qiladi, odamlar ustimizdan kuladi deb aytadi. To'g'rimi? Demak, bizni jamiyatimizdagi hamma normalar ham yaxshi normalar emas. Odamlarni qiynalishga majbur qiladigan normalar ham bizda juda ko'p bo'lar ekan. Hattoki o'sha o'zimizda normalardan chiqish joylari kelganda odamlar panik yoki bo'lmasam stressga tushib qoladigan joylarni kuzatamiz. Bularni hammasiga sabab mana shu jamiyatda o'rnatilgan normalar hisoblanadi. Demak, aytyaptilarki, balki ko'p pul rol o'ynagandir ustoz, katta yoshdagi insonga turmushga chiqish, odamlar nima deydi deb yashaydi. Odamlar bir ikki kun gapiradi, lekin keyin o'tib ketadi. Shunga hech narsadan cho'chimasdan qilish juda ham to'g'ri. Bu to'g'ri. Lekin biz nima to'g'risida gapiryapmiz bugun? Aynan nima uchun odamlar gapiradi? Nima uchun odamlar gapiradi? Odamlarni gapirishi yoki odamlarni boshqalarni qilgan ishlarini ustidan kulishi yoki bo'lmasam shularni hammasi ijtimoiy normalardan kelib chiqadi. Biz normalarni yaratganmiz. Deylik, mana 100 ta yosh bor edi, 50 ta qizlar, 50 ta yigitlar bor edi. Shularni turmushga chiqish agar patternlariga, agar turmushga chiqishlariga agar biz kuzatadigan bo'lsak, bularni yoshlari o'rtacha deylik 18 yoshdan 20-30 yoshgacha bo'lgan yoshda turmush haligi yigitlar uylandi yoki 17 yoshdan deylik 28-29 yoshgacha bo'lgan yoshda qizlar turmushga chiqdi. Demak, mana shu 17 yoshdan 30 yoshgacha bo'lgan oraliq turmushga chiqish uchun norma bo'lib shakllandi. Agar biz qizlarimiz yoki yigitlarimiz 15 yoshda yoki 16 yoshda turmush quradigan bo'lsa yoki 35-40 yoshgacha turmush qurmaydigan bo'lsa, odamlar bunga reaksiya qiladi. Nima uchun? Chunki ular bunga o'rganmagan. Ular mana shu 17 yoshdan 30 yoshgacha bo'lgan oraliqda hazm qilib biladi. Chunki har doim mana shu takrorlanib kelavergan. O'rtadagi muhit deylik 22, 24, 25 yoshlarda bo'ladigan yoki 20'dan boshlab 25'gacha bo'ladigan bo'lsa, bu yaxshi yosh deb aytiladi, to'g'rimi? Agar undan oldinroq yoki keyinroq bo'ladigan bo'lsa, normalidan bir oz uzoqlashadi, shunda ham odamlar mayli deydi. Lekin agar bizni normalarimizdan chetga chiqib ketadigan 4-5'ta yoshlar bo'ladigan bo'lsa, deylik 16 yoshda turmushga qurib chiqdi yoki bo'lmasam 40 yoshida turmushga chiqishini hisobga oladigan bo'lsak, bular normalardan uzoqlashib ketgan bo'ladi va jamiyat bunga sanksiya qiladi yoki jamiyat bunga qaysidir ma'noda jazolaydi bularni. Gap bilan, qarash bilan, haligi ustidan kulish bilan yoki eng yomon joylarda boshqa bir harakatlar bo'lsa, biror narsani otib yuborishi mumkin. Shunga o'xshagan demak harakatlar bo'ladi. Ba'zi bir jamiyatlarda ba'zi bir holatlar o'zgaradi. Mana misol uchun kiyim kechakni yoki bo'lmasam haligi ayollarni kiyinishi yoki erkaklarni kiyinishini bitta jamiyatdan mana deylik 50 yillikdan keyingi 50 yillikkacha sekin sekin o'zgarib borayotganini ko'ramiz. Agar hozirgi kiyinishni 50 yil oldinga borib o'sha joyga tashlasak, o'sha jamiyatda odamlar o'shani qabul qilmasligi mumkin. Lekin o'zgarishlar shunaqa sekin sekin bo'ladiki, jamiyatdagi normalar borgan sari o'zgarib bo'lgani uchun katta o'zgarishlarni biz haligi 15 yil, 20 yil, 30 yil, 40 yil mobaynida ko'rib boramiz va shuning uchun ham u darajada biz sezmaymiz jamiyatda nimalar bo'layotganligini. Demak, jamiyat har doim harakatda, har doim nimanidir qabul qiladi, nimanidir qabul qilmaydi. Bizda o'sha o'zgarishlar bo'laveradi. Jamiyat qabul qilmagan elementlar, xulq-atvor yoki bo'layotgan voqealar jamiyatdan tashqariga chiqarib yuboriladi va ular uzoq davom etmaydi. Lekin jamiyatga yoqayotgan xususiyatlar borgan sari kuchayib boradi. Mana shu bizda jamiyatda bo'layotgan o'zgarishlarni keltirib chiqaradi. Demak, jamiyatda bo'layotgan har qanday o'zgarish ijtimoiy normalardan boshlanadi. Mana deylik, bugungi kunda O'zbekistonda kitob o'qish targ'iboti kuchaydi. Kitob o'qiganga moshina berildi. Yoki kitob o'qishlari uchun yangi yangi
Nashriyotlar açıldı. Mən özüm mana şu nashriyotlardan bir neştesini bilemem. Ularını şu kitablarını çıkarayotganligi yoki tarjima qilayotganligi, kitoblarning narxini arzonlashtirilayotganligi targ'ibotini ko'ryapmiz. Bu nima degani? Demak, jamiyatda mana shu tomonga qarab siljish bor. Bu hech qachon o'z-o'zidan yo'qolib ketmaydi. Mana bugun man sizlar bilan nima qilyapman? Fikr almashyapman, to'g'rimi? Mana shunga jamiyatda ehtiyoj bo'lsa, sekin-sekin man sizlar bilan gaplashaman. Gaplashgan mavzularimiz YouTube'da qo'yiladi. Kimlardir qiziqib shuni ko'rib boshlaydi va natijada nima bo'ladi? Fikrlar kengayishi tomon siljish bo'ladi. Demak, jamiyatda mana shu jamiyatda o'sish bo'lyapti. Yaxshi tomonga o'sish bo'lyapti. Shu bilan birga Zilola aytdilar yoki Ozoda aytdilarki, haligi jamiyatda tuyulada dabdababozchilik bo'lyapti dedilar. Demak, bu ham rivojlanyapti. Ya'ni kitoblarni o'qishga bo'lgan intilish kimlardir shuni harakat qilyapti, shuni jamiyatdagi norma, me'yorga olib kelishga harakat qilyapti. Boshqa tomonda juda ko'p xarajat tuyilaga ketyapti. Odamlar haligi bolasini institutda o'qishi, juda kuchli bir o'qituvchilarga berishidan ko'ra uni tuyu uchun juda ko'p xarajat qilishini ko'ryapmiz. To'g'rimi? Demak, bu nima degani? Yaxshi xususiyatlar ham yomon xususiyatlar ham, yomon deganda endi yomon ham jamiyat uchun foydali bo'lmagan desak to'g'riroq bo'ladi. Jamiyat uchun foydali bo'lgan xususiyatlarni haligi itarayotgan odamlar ham bor, jamiyat uchun zararli bo'lgan xususiyatlarni itarayotgan odamlar ham bor. Endi sizlarga savol. Jamiyat uchun foydali bo'lgan mana kitob o'qish bo'lishi mumkin, fikrlash bo'lishi mumkin. Shuni itarayotgan odamlarni maqsadi aniq. Maqsadi aniq, ular aytadiki, bizni millatimiz yoki jamiyatimiz fikrlaydigan ilmli insonlar davlati bo'lishini xohlaymiz. Shuning uchun mana men sizlarga dars o'taman, kitob yozaman, kitoblarni chiqartiraman, imkoniyat qadar yaxshilik ulashishga harakat qilaman va sizlar ham shu ishni qilasizlar, to'g'rimi? Lekin mana shu jamiyatda zararli harakatlarni qilayotgan kimlar deb o'ylaysizlar? Jamiyatga foydasiz bo'lgan ishlarni jamiyatdagi me'yorga aylantirayotgan insonlar kimlar? Zilola aytyaptilarki, dabdabavozchilik ham me'yorga aylanib boradi. Juda ham to'g'ri, bu me'yorga aylanib qolyapti. Ya'ni kimdir nimadir qilsa, o'sha to'yga qatnashgan odamlar shuni ko'rdimi, havas keldimi, ular ham xuddi shu narsani qilishga harakat qiladi. Korrupsiya deyaptilar uchqun, yo'q uchqun. Buni qilayotgan odamlar ham bizni jamiyatimizdagi odamlar hisoblanadi. Ular kim? Ular mana jamiyatni ziyoli qatlami degan narsani ko'p ishlatamiz, to'g'rimi? Ziyoli qatlam nima degani? Ziyoli qatlam degani o'sha juda ham ingichka bir qatlam. Ular o'zini hayotini shu o'qishga, fikrlashga, fanni istiqboliga qaratgan bo'ladi yoki bo'lmasam hayotda juda ko'p fikrlaydigan insonlar bo'ladi va ularni maqsadlari, o'zini maqsadlari farzandlariga, o'sha farzandlarini ziyoli bo'lishi va shu bilan ular birga ular jamiyatda ham ziyoli bo'lishini xohlaydigan odamlar bo'ladi. Ular xoh kitob chiqarsin, xoh ular o'qituvchi bo'lsin, xoh shifokor bo'lsin, xoh boshqalar bo'lsin. Demak, ularning maqsadi jamiyatda ziyoli qatlamni kengaytirish bo'ladi. Endi jamiyatga foydasi bo'lmagan ba'zi bir me'yorlarni me'yorga aylantirayotgan insonlar ham mana shu jamiyatni insonlari hisoblanadi, lekin mana shu insonlarda hoyu havasga berilish kuchli bo'ladi. Ya'ni ilmga emas, boshqa tomoniga o'sha boylik bo'lishi mumkin, hoyi havas bo'lishi mumkin, jamiyatda mana dabdabali tuyla qilib o'zini ko'rsatish bo'lishi mumkin, yoki bo'lmasam juda chiroyli haligi uy qurish bo'lishi mumkin, yoki dam olishga ko'p borishi mumkin, o'zini imkoniyat darajasida yoki imkoniyatidan tashqaridagi ishlarni qilish orqali jamiyatda o'z statusini ko'tarishga harakat qilgan insonlar bo'ladi. Ba'zi bir insonlar statusini o'sha ziyoli degan nom ostida, demak, ko'taradigan bo'lsa, boshqa bir insonlar boshqa usullar bilan ko'tarishga harakat qiladi.
Demek cemiyetteki faydalı uzgarışlarını yem, faydası bu megen uzgarışlarını yem kılayatkenle aslında mana şu cemiyetteki insanla hesablanar iken. Demek biz kimge ergeşimiz kerek degen savol turadı. Agar biz bizde imkoniyat bo'lsa, agar biz jamiyatni o'ylaydigan bo'lsak, demak bizdan keyin yaxshiroq me'yor ketishini xohlaydigan bo'lsak, o'zimiz xohlagan me'yorni jamiyatga singdirishga harakat qilishimiz kerak. Ya'ni kuchli fikrlash, ko'proq o'qish yoki yaxshi oilada yaxshi tartib o'rnatish. Ba'zi bir mana diniy qatlam, mana dindor qatlam bor deymiz. Endi bunaqa dindor qatlam deganimizni o'zi noto'g'ri aslida. Chunki biz musulmonlar, biz har kimni haligi diniy qarashlari, e'tiqodi uni faqat o'ziga ma'lum. Man dindor qatlam deganda nimani nazarda tutyapman? Ya'ni o'sha diniy ideologiyani yoki xulq-atvorni jamiyatga singdirishga harakat qilayotgan insonlar bo'ladi va ularni haligi maqsadi nima desangiz, jamiyatni toza saqlash, biz hozir aytganday o'sha ziyoli qatlam qilgan ishga o'xshash ish, faqat din bilan bog'lab o'sha ishni qilish bo'ladi. Demak, ziyoli deganda biz fanni yoki bo'lmasam hamma haligi ilm fan taraqqiyoti to'g'risida jamiyatga haligi jamiyatni to'g'ri yo'naltiradigan odamlarni hisoblaydigan bo'lsak, demak shu diniy qatlam ham ular olim bo'lmasa ham, kitob yozmasa ham, demak ular ham jamiyatni ziyolilari hisoblanadi. Chunki ular ham jamiyatni to'g'ri yorug' yo'lga boshlashni harakat qilayotgan insonlar bo'lishi mumkin. Endi albatta bu yerda juda ko'p narsani e'tiborga olishimiz kerak. Bugungi kunda din mavzusiga kelganimizda, din deganda biz juda ko'p haligi sferalarni tushunyapmiz. Mana misol uchun bitta islom dinimizni har xil davlatlarda har xil amaliyotda qo'llanilayotganini tushunib ko'ryapmiz. Mana misol uchun Afg'onistonda boshqacha, Eronda boshqacha, Arab davlatlarida boshqacha, Afrikada boshqacha, bizda boshqacha. Har bitta joyda madaniyati bilan uyg'unlashgan holda o'sha joyda amaliyotda qo'llanilayotgan bo'ladi. Demak, biz ziyoli qatlam deganda, ziyoli qatlam deganda jamiyatni to'g'ri yo'lga solayotgan qatlamni tushunar ekanmiz. Va shu bilan birga deviant qatlam deganda borgan sari jamiyat uchun foydali bo'lmagan me'yorlarni ilgari surayotgan insonlarni tushunar ekanmiz. Jamiyat uchun foydali bo'lmagan ko'p chiqimlilik shulardan bittasi. Yoki mana Amerikada yoki boshqa Kanadada konsumerizm deyiladi. Ya'ni juda ko'p xarajat qilish, ya'ni mana shu kapitalizmni nog'orasiga o'ynab turib, ana katta katta uylar bu yoqda ham bor. O'sha konsumerizm deyiladi, hamma narsa har doim bo'lishi kerak. Uyda 5 ta odam bo'lsa, 5 ta mashinasi bor. Yoki bo'lmasam shunaqa sharoitlar konsumerizm deb aytiladi bu narsa. Ya'ni kapitalizm shuni xohlaydi, kapitalizm odamlarni shu tomonga boshlaydi va odamlar o'shani nog'orasiga o'ynaydi yoki o'shani haligi changaliga tushib qolgan. Undan boshqa yo'lni ko'rishni bilmaydi odamlar. Demak, bu ham mana shu jamiyatdagi foydali bo'lmagan bir normalarni davomi hisoblanadi. Xo'sh, endi jamiyatdagi deviant xulq-atvor to'g'risida hozir gaplashib o'tdik. Deviant xulq-atvor bilan jinoyat o'rtasida qanaqa farq bor? Mana biz hozir aytdikki, hamma deviant, demak deviant xulq-atvorni hammasi jinoyat emas. Agar biz juda haddidan oshib haligi dabdabali to'y qilgan bo'lsa, bizni normalarimizdan chetga chiqqan bo'lsa, ba'zi bir videolarni ko'rib qolaman man, haligi qudalaga sarpo beryapti-da hammasiga tillami, brilliantmi, shunga o'xshagan narsalarni sovg'a qilyapti, qimmat qimmat paltolar sovg'a qilyapti. Bu qayoqdan chiqib qoldi bunaqa narsa deb o'ylaydi endi odam. Endi shu narsani me'yorga olib kirayotganlar o'ylashi kerakki, agar shu narsani me'yor jamiyatda me'yor qilsak, agar shu me'yor darajasida yashamayotgan odamlar bo'lsa, ularni ahvoli nima kechadi degan savolni berib qo'ymaydi, o'zini ko'rsatish bilan bog'liq bir narsa. Deviant inson jinoyat qilishga ko'proq moyil bo'ladi. To'g'ri va noto'g'ri. Demak, deviant inson jinoyat qilishga moyil bo'ladi deyishimiz ham mumkin, lekin ba'zi bir
deviantlik hodisalari to'g'risida sizlar bilan oldin gaplashib o'tgan edik. Mana shu 19. asrda Amerikada juda ko'p joylarda quldorchilik tuzumi rivojlanib ketgan edi. Bu o'sha jamiyatdagi normaga aylangan edi. Jamiyatda quldorchilik norma edi. Ya'ni qullarni sotish norma, me'yoriy, qullarni sotib olish me'yoriy, qullarni urib azob berish me'yoriy, ularni juda qattiq ishlatish me'yoriy, ishlaganiga yarasha pul bermaslik. Chunki ular o'sha haligi ularni xo'jayinini moli mulki hisoblanar edi. To'g'rimi? Demak, bu jamiyatda me'yor qilib o'rnatilgan edi. Qachon mana shu me'yor o'zgardi? Mana shu fuqarolik urushi boshlangandan keyin, civil rights movement, inson huquqlari harakatlari boshlangandan keyin, demak, quldorchilik noto'g'ri. Biz buni normadan chiqarib tashlashimiz kerak deyildi, to'g'rimi? Shunga qattiq kurashla ketdi. O'sha paytda kim deviant edi? Quldor, qochib ketgan quldorlar deviant hisoblanar edi. Qochib ketganlar yoki bo'lmasam o'zini xo'jayiniga qarshi kurashayotgan haligi quldorlarni shunaqayam odobsiz, axloqsiz bo'ladimi? Bu deviant deb qaralgan. Demak, deviantlik har doim ham yomon narsa emas aslida. Chunki mana shu jamiyatdagi yomon yoki bo'lmasam keraksiz, zararli bo'lgan me'yorlarga qarshi kurashadigan kuchlar ham birinchi paytda deviantlik deb hisoblanadi. Va keyin yangi normalar vujudga keladi. Demak, oq tanlilar va qora tanlilar teng degan narsa normaga aylangandan keyin ularni qul qilish deviantlik hisoblanadi. Demak, jamiyatdagi normalar o'zgargani sari ularni, insonlarni biz qaysi birini deviant yoki qaysi birini o'sha jamiyat normalariga haligi normalari darajasida yashaydigan odamlar deyishimizni o'rtasida ham farqlar paydo bo'lar ekan. Deviant hamma vaqt ham demak yomon degani emas. Deviant hamma vaqt ham axloqsiz degani emas ekan. Endi mana shu deviant bilan jinoyatni o'rtasidagi demak farqlar to'g'risida gaplashamiz. Demak, bu yerda ijtimoiy me'yorlar davlat demak uchqun aytyaptilarki, deviant xulq-atvor salbiy va ijobiy tomonlari mavjud. Jinoyat faqat salbiy. Jinoyat ham hamma vaqt salbiy bo'lmasligi mumkin. Jinoyat ham salbiy bo'lmasligi mumkin. Ya'ni davlat ba'zi bir qonunlarni yaratadiki, mana misol uchun O'zbekistonda qonunda o'zgarib turadi, to'g'rimi? O'zbekistonda 90-yillarni boshlanishida bir qancha diniy guruhlarni kirib kelishi haligi kirib kelishiga yo'l ochilgan. Ya'ni bu yerda Hizbut Tahrir yoki bo'lmasam anaqa musulmon birodarlari deyishimiz mumkin yoki bo'lmasam o'sha salafist guruhlari O'zbekistonga kirib kelgan va o'sha yerda ildiz otgan odamlarga o'zlarini yo'nalishlari to'g'risida darslar o'tib boshlagan, ular ochiqdan ochiq o'sha paytda kasalxonalarda yoki maktablarda borib o'zlarini o'sha dinlari yoki dinlari desam noto'g'ri bo'ladi, hammasi musulmon dinidagi guruhlar hisoblanadi, o'zlarini yo'nalishlari to'g'risida odamlarga demak ilm bergan. Bu narsa jinoyat hisoblanmagan. Lekin 98-yilda ba'zi bir diniy qonunlar o'zgardi. Keyin 99-yilda Toshkentda o'sha terrorist portlashlari bo'ldi va undan keyin bir qancha demak o'zgarishlar bo'ldi va natijada 40'tan ortiq guruhlar demak internet sahifalari noqonuniy deb qonunga kiritildi. Demak, bu degani ular jinoyatchiga aylandi. Kecha jinoyatchi emas edi O'zbekistonda, bugun jinoyatchiga aylandi. Biz jinoyatlarni hammasi salbiy deganimizda, jinoyatlar bir xil holatlarda davlatdagi o'sha fikrlardan kelib chiqib qo'yilishini va u o'zgarishi mumkinligini ham tushunishimiz kerak. Ba'zi bir holatlarda haligi qonunda bekor qilinganini ko'rib qolamiz.
Bu degani keçe cinayet şu işini kısayın cinayetçi bularinin bugün şu işini kısayın cinayetçi bulmuyorsan degen. Demek hemme cinayetlerini yiyen bir kıl cinayet deyip ait olmaz ikenmiz. Demek bugün şu devletteki bazı bir cemiyetteki bazı bir institutlu ve devletin bazı bir teşkilatları bizde ictimai nazorat qilayotgan agentler ekanligini tushunib yetishimiz kerak. Demek qonun shulardan bittasi. Agar qonunga o'zgarishlar kiritilsa, jamiyatda bo'layotgan holatlardan kelib chiqadi yoki bir o'sha qaysidir bir guruhlarni yoki qaysidir xulq-atvorni, qaysidir bo'layotgan voqealarni demak jamiyat uchun zararli deb topilsa, odamlar uchun zararli deb topilsa, ularni haligi qonunda o'zgartirib, ularni jinoyatchi qilish imkoniyatimiz bor ekan. Demak, ustoz, agar men odam o'ldirib qo'ysam, u qonunda belgilanmagan bo'lsa, men jinoyatchi emasmanmi shunda? Agar siz odam o'ldirib qo'ysangiz, agar u qonunda yozilmagan bo'lsa, siz jinoyatchi bo'lmaysiz, lekin deviant bo'lasiz. Nima uchun? Chunki qonunda agar jinoyatchi deb belgilanmagan bo'lsa, siz jinoyatchi bo'lmaysiz. Davlatni o'sha me'yorlari bilan jinoyatchi bo'lmaysiz. Lekin jamiyatda odam o'ldirish faqat jinoyat emas, bu deviantlik ham. Ya'ni xulq-atvor jamiyatdagi normalardan yoki me'yorlarga to'g'ri kelmaydigan xulq-atvor hisoblanadi. Baribir siz agar jamiyat davlat sizni jinoyatchi deb jazolamasa ham, jamiyat sizni jinoyatchi deb jazolashi mumkin. Mana ba'zi bir holatlarni kuzatamiz. Ba'zi bir jinoyatlar yashiriladi, to'g'rimi? Yashiriladi va davlat tashkilotlari, qonunni demak himoya qiluvchi organlar yoki prokuratura boshqasi shularni jinoyatini isbotlab berolmaydi. Va natijada nima bo'ladi? Bular jinoyatchi hisoblanmaydi, bularni qo'yib yuboradi. Jamiyat, demak davlat bularni qamashga haqqi yo'q. Lekin uni o'sha jinoyatchiligiga jamiyat ishongan bo'lsa, u baribir jamiyat tomonidan sanksiyaga uchraydi. Qanaqa sanksiyaga uchraydi? Ularni o'sha yashayotgan joyida odamlar o'ziga qo'shmay qo'yishi mumkin. Ma'rakalar qilganda o'zbekchilik to'g'risida gapiradigan bo'lsak, ma'rakalar qilinganda chaqirilmay qo'yishi mumkin. Odamlar salom bermasligi mumkin. Bular hammasi jamiyatni sanksiyalari hisoblanadi. Yoki bo'lmasam hatto mana samosudlar bor. To'g'rimi? Shunaqa holatlarda jamiyatda o'zini qonunlarini muvofiqlashtirish holatlari ketadi. Qachonki jamiyatda, davlat qonunlarida adolatsizlik ko'p kuzatilsa, o'sha davlatda haligi samosudlar yoki bo'lmasam ko'cha haligi qonunlari demak hukm suradi. Demak aytyaptilarki, agar u haqiqatdan ham jinoyatchi bo'lmasa ham deviant bo'lib qoladimi ustoz, deyaptilar. Bo'lishi mumkin. Agar odamlar uni jinoyatchi deb ishonsa, u baribir haligi deviant sifatida jamiyat tomonidan demak sanksiyalanishi mumkin. Buni qayerlarda ko'ramiz? Mana misol uchun ba'zi bir holatlarda xotin-qizlarimizga nisbatan ba'zi bir ularni obro'sizlantirish yoki bo'lmasam qanaqadir bir tuhmatla qilish holatlari bo'ladi, to'g'rimi? Mana shu aslida o'sha inson o'sha ishni qilmagan bo'lsa ham, o'sha jamiyat aytayotgan yoki jamiyat ularni ayblayotgan ishni qilmagan bo'lsa ham, jamiyatda o'sha insonga yoki o'sha ayolga nisbatan sanksiyalar berilishi mumkin. Odamlar kuladi ustidan, g'iybat qiladi, haligi haqorat qiladi yoki bo'lmasam uni misol uchun qiz bolaga agar biror bir tuhmat qilingan bo'lsa, uni kelin qilishni xohlamasliklari mumkin. Bularni hammasi jamiyatda sanksiyalar hisoblanadi. Demak, bu yerda normali, deviantlik va jamiyatda sanksiyasi o'rtasida juda bir haligi ingichka chiziq yotadi-da. Jamiyat hamma va ham to'g'ri emas. Lekin qonunlar ham mana ko'rinib turibdiki, ba'zi bir holatlarda biz isbotlab berolmasligimiz mumkin. Yoki qonunlar o'zgarib qolishi mumkin. Natijada nima bo'ladi? Natijada biz haligi noto'g'ri jazo berib qo'yishimiz mumkin, noto'g'ri sanksiya berib qo'yishimiz mumkin. Bularni hammasi o'sha jamiyatdagi haligi normani me'yorlardan kelib chiqadigan holatlar hisoblanadi. Endi bu nohaqlik-ku.
Cəmiyyət həmə vaxt tam adolatlı emas. Dövlət həmə vaxt adolatlı emas. Dövlətdə yox ki, cəmiyyətdə adolatlı buluşki hərəkət qilishlər var. Lekin biz həmə vaxt həm bunu imkanıdan çıxa olmayımız. Bu yerdə aybsiz bulub aybdor buluş ikəndə. Şunaqa halatlayan bulad. Uşu uçunam cəmiyyətdə buladigən diviyan halatlanı mənə bu kim bu kim bu? Degəndə bazı bir halatlədə şu xulq atvarı bilen cemiyetteki normalde doğru kemiği degen insan degen de biz uylab görüşümüz gerek. Şu cahile de hakikaten doğru mu, na doğru mu degen narsana. Demek sizlere ikinci savolum cemiyette nazarat agentleri degen de biz kimlerini düşünemiz ve nime uçun? Cemiyette nazarat agentleri de yapmız. Yani biz demek ki devlette nazorat agentleri deyende biz uşa soğukçilerini düşünemiz, milisyeni yok ki içki işlerini düşünemiz, yok gvardiyanı düşünemiz, yok ki şun yoksa yani pospollarını düşünemiz. Bunların hepsi devletini demek nazorat grupları agentleri hesablanadı. Cemiyetinin nazorat grupları kimle kiradı? Yok ki qanaqa institutla, qanaqa tashkilotla kiradi. Jamiyatdagi nazorat agentlariga. Tamam. Demak, men boshlab beraman. Demak, jamiyatdagi nazorat agentlariga birinchisi oila kiradi, ota-ona kiradi. Qachonki biz nima noto'g'ri qiladigan bo'lsak, bizda ota-onalarimiz ko'p, bizda o'tqizib olib gapiradilar, to'g'rimi? Bu nima degani? Ular qachonki bizdan ustozlar juda ham to'g'ri. Ustozlar kiradi, ota-ona kiradi, ta'lim muassasalari kiradi, maktab, bog'cha, universitet, din kiradi, masjid kiradi, jamoatchilik fikri kiradi, matbuot kiradi, iqtisodiy tashkilotlar kiradi. Nima uchun? Sababi bular qilayotgan har bitta xulq-atvorimiz uchun yo bizni mukofotlaydi, yoki bizni sanksiyalaydi. Agar oilani oladigan bo'lsak, oilani oladigan bo'lsak bizni ba'zi bir to'g'ri ishlarimiz uchun ota-onamiz barakalla deydilar. Barakalla demak yaxshi ishlading yoki yordam berding deyishlari mumkin. Ba'zi bir boshqa ishlarimiz uchun bizdan xafa bo'lishlari mumkin, to'g'rimi? Xafa bo'lganda ham haligi aytishlari mumkinki, gapimga quloq solmayapsan, sen maktabga bormading. Kiyimingni noto'g'ri kiyding yoki bo'lmasa noto'g'ri kiyim kiyding yoki bo'lmasa qo'pol gapirasan odamlarga, ovqatni yaxshi pishirmabsan. Shunga o'xshagan har bitta narsa demak jamiyatdagi nazorat agentlarini demak bizga sanksiyalari hisoblanadi. Bu oiladan demak boshlanar ekan. Oiladan boshlanadi va boshqa agentlarda yoki boshqa bir institutlarda, tashkilotlarda davom etadi. Endi sizlarga savol, misol uchun bizda dinimiz bor, to'g'rimi? Dinimiz ham deyapmiz, ijtimoiy nazorat agenti hisoblanadi deyapmiz. Xo'p, dinimiz bizda qanaqa qilib nazorat qiladi va mana shu nazorat orqali qayerda mukofotlaydi va qanaqa qilib mukofotlaydi va qayerda bizni jazolaydi yoki sanksiya beradi? Qani kim aytadi menga? Dinimiz, mana dini shaxslarimiz bor, imomlarimiz bor, haligi juda ko'pchilik, mana jamiyatdagi odamlar bor, ular o'sha dinni yaxshiroq tushunadigan xulq-atvorni to'g'irlaydi. Xo'p, xulq-atvorni to'g'irlaydi. Qanaqa qilib to'g'irlaydi xulq-atvorni? Qanaqa qilib to'g'irlaydi bizni xulq-atvorimizni? Kimlər aytdı? Nima yaxşı və nima yomonluğunu göstərir deyibdi. Juda ham doğru. Demək biz bunu qaytışımız mümkün. Bugünkü gündə əgər biz bola yigitlərimiz cümələyə qatnaşayotgan bolsa, o şey yerdə məsəl üçün birgə barayotganlar ularni barakalla deyib bir-birini qollab-quvvatlaş qoladı, doğru mu? Demək bu yerdə birodarçilik holati, ya'ni
boshqa o'ziga o'xshagan shaxslarni ularni qo'llab-quvvatlayotganini, ularni yaxshi muomala qilayotganini, ularni qilayotgan ishlaridan xursandliklarini bildirishlarini sezamiz. Yoki biz o'sha jumalaga qatnashadigan, namoz o'qiydigan yigit qizlarimiz to'g'risida gap ketganda iymonli degan gaplarni ishlatamiz. Ularga nisbatan judayam bir ijobiy fikrlar bildiramiz, to'g'rimi? Demak, yoki bo'lmasam bozorda ishlaydigan odam bo'lsa, unga ishonsang bo'ladi, juda mo'min qobil yoki iymonli inson deyiladi, to'g'rimi? Bu jamiyat bizni mukofotlashi hisoblanadi. Demak, bizga shunaqa qilishdimi? Biz ha, demak, meni qilayotgan ishim to'g'ri ekan. Qilayotgan ishim to'g'ri ekan, shu yo'nalishdan ketaverishim kerak ekan, degan fikr paydo bo'ladi. Agar biz o'sha dinimizga to'g'ri kelmaydigan ishlarni qilayotgan bo'lsak, kiyinishda, savol-javobda yoki bo'lmasam, bizni dinimiz noto'g'ri degan ishlarni qilayotgan bo'lsak, mana shu ularni hammasini jamiyat sanksiyalaydi. Ko'rganlarsanda bu iymonsiz bu yoki bo'lmasam shunaqa o'xshagan fikrlar bildiradi, to'g'rimi? Demak, bu sanksiya hisoblanadi. Zilola aytyaptilar, din nazoratsiz tarbiya deyaptilar. Noto'g'ri, zilola din jamiyatdagi eng kuchli nazoratlardan bittasi hisoblanadi. Jamiyatda ota-ona qanaqadir bir rasmiy bo'lmagan holatda bizni nazorat qiladigan bo'lsa, din bizni rasmiy nazoratimiz hisoblanadi. Ya'ni unda hamma narsa oq, qora deb belgilab qo'yilganligi uchun ham jamiyatda mana shu instruksiya bilan yashaydigan yoki mana shu instruksiya bilan harakat qiladigan insonda juda ko'p bo'ladi. Natijada biz aytishimiz mumkinki, bizda dinimiz eng nazoratni eng kuchli turlaridan bittasi deb aytishimiz mumkin. Bugungi kunda matbuot yoki bo'lmasam ijtimoiy media ham bizni nazorat qiladigan haligi agentlar, ijtimoiy agent hisoblanadi. Endi ijtimoiy media bizni qanaqa qilib nazorat qiladi? Demak, biz biror bir jamiyat uchun foydali gapni aytadigan bo'lsak, bizni odamlar qo'llab-quvvatlaydi. Jamiyat uchun foydali, jamiyat normalarini ko'taradigan, misol uchun kiyinishdagi rasmlarni yoki bo'lmasam shunga o'xshagan narsalarni qo'yadigan bo'lsak, mediada o'zimizga o'xshagan insonlarga bu ma'qul keladi va bizga like bosadi. Agar biz jamiyat normalaridan tashqari chiqadigan yomonroq biror bir narsa, yomon deyishim noto'g'ri, me'yordan chiqadigan ba'zi bir postlarni qiladigan bo'lsak, odamlar bizga jahl qiladi. Haligi kommentlar yozganlarida bizga haligi tashlanib qolishlari mumkin. Yoki har xil gaplarni gapirishlari, ustimizdan kulishlari mumkin. To'g'rimi? Demak, bugungi kunda haligi ijtimoiy media ham haligi ijtimoiy nazoratni juda kuchli agentlaridan bittasiga demak aylandi. Agar deylik mana misol uchun bugun dabdabali to'ylarni rasmini haligi qo'ysak yoki videosini qo'yadigan bo'lsak, to'g'rimi? Demak, bizga bu to'ylarga bitta yarimta kishi bu ortiqcha haligi isrofgarchilik bo'libdi deb qolmasa, agar zo'r to'ylarni rasm videolarini ko'rganimizda men o'zim kuzataman shu narsani juda ko'p holatlarda odamlar o zo'r bo'libdi, juda chiroyli, ko'z tegmasin, baxtli bo'lsin degan juda ko'p bir yaxshi, pozitivniy fikrlarni yozadi. Bu nimani bildiradi? Demak, bizni jamiyatimizda biz hozir buni demak ortiqcha sarf xarajat deydigan bo'lsak ham bizni jamiyatimizda mana shu tuylani haligi qo'llab-quvvatlash, dabdabali tuylani qo'llab-quvvatlash bor. Nima uchun? Chunki unda juda ko'p go'zallik bor aslida. To'g'rimi? Juda haligi man o'zim ko'rib havasim keladi. Ba'zi bir holatlarda mana uylarni yonini shunaqa chiroyli qilib bezatar ekanlar. Yaqinda bir tuyni haligi videolarini ko'rdim. Uyga kiraverishini hamma yog'ida atirgullarni osib, haligi bilmadim endi kapalaklami endi nimalardir yonib o'chib turibdi. Demak, juda bir chiroyli muhit yaratilgan. Lekin bunda o'ylab qarasak, unga qancha xarajat bo'ladi? Bitta o'sha kiraverishini shunaqa chiroyli qilib bezatgani. Yoki yonida haligi doira dumma qilib haligi qo'shiq aytyapti. Juda ko'p narsa bo'ladi-da tuyulada. Men ko'psini tushunmayman. Men O'zbekistondan chiqib ketganimga 20 yildan oshib ketgan. Demak, shularni ko'rib hayratlanaman.
hayratlanma şu derecede haligi urfga kiribdi mana shunaqa narsalar deb o'ylayman. Demak mana shu videolarni yoki rasmlarni Facebookka qo'yganimizda agar u yerda layklar ko'p bo'ladigan bo'lsa, demak biz ko'rishimiz mumkinki, aytishimiz mumkin, jamiyat mana shu me'yorlarni qo'llab-quvvatlayapti. Jamiyat mana shu me'yorlarni qo'llab-quvvatlayapti. Endi yangi kitoblar chiqqanda yoki bo'lmasam ba'zi bir fikrlar, men o'zim agar ba'zi bir ma'ruzalarimni Facebook'ga qo'yib ko'raman. 3ta, 4ta, 5ta, 6ta, 10ta, 15ta, 20ta odam ko'rishi mumkin, fikr bildirishi mumkin yoki like qilishi mumkin. Keyin men ataylab biror bir tuyni yoki shunga o'xshagan narsani tashiyman, videosini tashiyman-da, keyin qarasam 450ta, 500ta odam like qo'yadi. Ha, hali ancha bor ekan jamiyatimizni to'g'ri yo'lga yo'naltirishga. Hali ancha bor ekan deb o'ylayman. Mana shu, demak, tushungan sari biz mana shu narsalar, mana bugun nechta student bor sinfimizda, nechta odam eshityapti shu narsalarni. Biz mana shuni tushunganimiz sari jamiyat qaysi yo'nalishda ketayotganligini ko'rishimiz mumkin. Biz sotsiolog sifatida bularni kuzatish imkoniyatiga egamiz. Men oldin eksperiment qilganman dedim, Facebookda eksperiment o'tkazganman dedim. U yerda haligi anaqa qilar edim. Ataylab qaysidir bir nimanidir odamlar qo'llab-quvvatlayotgan bir muhim bir narsani salbiy tomoni to'g'risida gapirganman. Salbiy tomoni to'g'risida gapirganimda odamlar shunaqa 500 talab, 1000 talab odamlar menga tashlangan va har xil haligi naqa haqoratlar boshqalar bo'lgan payt bo'lganda men o'tirib bularni yozib o'tirar edim. Nechta sondagi odam nafrat bildirdi, qanaqa reaksiyalar bo'lyapti. Demak, bu narsa bizni jamiyatimiz qaysi tomonga ketayotganligini, demak, ko'rsatib beradigan, haligi me'yorlarni ko'rsatib beradigan ijtimoiy nazorat agentlari hisoblanadi. Ishonmasanglar, o'zinglar ham kichkina kichkina eksperimentlar o'tkazib ko'rishinglar mumkin. Ijtimoiy mediadami yoki boshqa joydami? Mana shu bitta haligi jamiyat uchun kerakli bo'lgan bir jamiyat mana shu tomonga qarab ketishi kerak deb o'ylaydigan bir haligini tashiladi fikrlarni yoki boshqani tashlab, keyin uni ketidan jamiyat qiziqayotgan bir rasm, ayniqsa mana yaqinda bir narsa yozgan edim, yaxshi fikr uchun 15-20 ta like, yaxshi rasm uchun 400 ta 500 ta like. Bu nima degani bizni jamiyatimiz to'g'risi? To'g'ri, bu faqat bizni jamiyatimiz emas, lekin mana shu ahvolga kelib qolganmiz-da. Mana shu ahvolda sayozlashib qolgan holatlarimizni biz, demak, kuzatishimiz mumkin. Iqtisodiy tashkilotlar bizni qanaqa qilib sanksiyalaydi? Iqtisodiy tashkilotlar deganda nimani tushunamiz? Kim aytadi bunga? Iqtisodiy tashkilotlar deganda nimani tushunamiz? Ish va bandlik, demak, ish va bandlik voqeligi yoki ish va bandlik jamiyatda qanaqa qilib bizni ijtimoiy sanksiyalash mumkin? Banklarni tushunamiz, juda yam yaxshi. Bozorlarni tushunamiz, ish va bandlikni tushunamiz. Bular hammasi iqtisodiy tashkilotlar yoki iqtisodiy, demak, iqtisodiy institutlar hisoblanadi. Endi bizda iqtisodiy institutlarni talablari jamiyatni talablaridan boshqacha bo'layotgan bo'lishi mumkin. Ya'ni bizdan ma'lum bir demak bilimlarni talab qilayotgan bo'lishi mumkin. Ma'lum bir talantlarni talab qilayotgan bo'lishi mumkin. Ma'lum bir ko'nikmalarni yoki xulq-atvorni talab qilayotgan bo'lishi mumkin. Bizni xulq-atvorimizni boshqaradigan ijtimoiy nazoratchi sifatida, demak, iqtisodiy tashkilotlarni yoki institutlarni ta'siri juda katta. Agar bizdan ertalab vaqtlik kelib, kechqurun soat 9gacha o'sha ishxonada bo'lish talab qilinayotgan bo'lsa, biz o'sha sharoitga o'rganishga majburmiz. Mana bugungi kunda O'zbekistonda qarash mumkin, ish soatlari o'rtasidagi haligi chiziq yo'qolib ketgan. Ya'ni ertalab ishga boradi juda ko'p tashkilotlarda, ayniqsa ichki ishlarda, davlat xavfsizlik xizmatlarida, davlatni boshqa organizatsiyalarda ertalab ishga boradi,
qancha kech ishdan ketsa, u shuncha yaxshi ishchi hisoblanadi. Bizda xulq-atvorimizni u demak nazorat qilyapti. Kanadada unaqa emas. Agar meni universitetda ikkita dars beradigan bo'lsam, ikkita yoki uchtadan ortiq dars berilmaydi universitetda. Ikkita darsim bo'lsa, haftada har bittasini ikki marta o'taman. Demak, to'rt para darsim bo'ladi universitetda. Mana shu to'rt para darsni ikki kunda o'tishim mumkin. Ya'ni seshanba kuni ikki para va payshanba kuni ikki para bo'lishi mumkin, to'g'rimi? Birinchisi 9'da boshlansa, 10:30'da tugasa, ikkinchisi 10:30'da boshlansa, 12'de tugasa, demek ben 2 gün saat 9'dan 12'ye üniversitede buluşum gerek. Başka paytmanı üniversitede hiç kimin işi yok mende. Ben özüm borup ders kılışım mümkün, tayarlanışım mümkün, PowerPoint'larımını, slaytlarımını tayarlaşım mümkün. Bu benim şahsi işim hesablanadı. Lekin ben üniversitede buluşum hiç kim benden soramaydı. Ben devlet işi de işliyim. Devlet işi de ertelab saat 8'de ders işim başlanadı. Keçki payt saat 5 geçe. Hiç kim beni 8'den oldun ve 5'ten keyin o şey postumda buluşumge macbur kılolmaydı ya ki benden sorayolmaydı. Eğer uzun bir bana misal ki ben üniversitede ders veremen için üniversitede ketken vaktimini evazige kıladiyen işlerimini demek işimden keyin kalıp 1-2 saat kalıp kılışım mümkün. Doğru mu? Kıladigen işlerimi o şey payette kılışım mümkün. Ya ki uzun bilen kıladigen o şey 3 saat devamı da kılalmagen işimini uyge uzun bilen olup gelişim mümkün. Ben o şey menge berilgen işini demek kılışım gerek. Hiç kim beni saat 5'ten keyin kalıp işleşke macbur kıla olmaydı. Demek bu degeni beni içtimai o şey iktisadi taşkilat beni nazorat qilyapti. Mani xulq-atvorimni, qachon ishga borishimni, nechigacha ishlashimni, qanaqa ishlashimni nazorat qilyapti. Kanada va shunga o'xshagan davlatlarda ish sifatiga e'tibor katta. Juda ko'p davlatlarda, jumladan O'zbekistonda ish sifatiga emas, o'sha joyda bo'lishga e'tibor juda ham katta. Demak, biz ishlayotgan bo'lishimiz mumkin, o'zimizni ishimizni yaxshi bilishimiz mumkin, yaxshi bilmasligimiz mumkin. Juda ko'p vaqtimiz bekorga o'tib ketayotgan bo'lishi mumkin, lekin o'sha ishxonada bo'lishga majbur bo'lishimiz mumkin. Lekin boshqa bir logika, mantiq borki, ma'lum bir vaqtdan keyin inson miyasi yaxshi ishlamaydi. Ya'ni juda ko'p davlatlarda, mana jumladan Kanada, Amerikaga o'xshagan davlatlarda inson miyasini haligi ishlashi o'rganiladi va shundan keyin falon soatdan keyin odamlar mana buncha haligi tanaffus olishi kerak degan narsa bor. Ya'ni o'sha paytda tanaffus olishi kerak, chunki o'sha paytda miya faoliyati sustlashadi. Yoki bo'lmasam inson ovqatlanmasdan qancha ishlashi mumkin. Demak, nima uchun 12'dan 1'gacha ovqatlanish vaqti hisoblanadi va keyin birdan keyin soat 5'gacha yana ishlashi mumkin. İnsan miyasını faoliyatı hem hesapka alingen demek. Mana şu uçunun iktisadi institutla, iktisadi teşkilatla bizde xulq-atvorimizni nazorat qiladi. Eğer bizden sıfatli iş kutulgen bosa, işleyotgen haligi işxonadaki vaqtimizda sıfatli vaqtimizni yoki işimizni berishimiz kerak bosa, demek biz bir kun oldin ma'lum vaqtda 9'da yoki 10'da uxlashimiz kerak, ertalab falon paytda turishimiz kerak degan biz haligi ko'nikmalarni o'rnatamiz. Demak ki nafaqat bizni ish paytidagi xulq-atvorimizda, balki ishdan tashqaridagi xulq-atvorimizni ham iqtisodiy tashkilotlar demak shakllantirar ekan. Bularni hammasi inson xulq-atvorini shakllantiradigan ijtimoiy nazorat agentlari hisoblanadi. Ta'lim sistemasini aytmasagan bo'ladi. Demak, har bitta qilayotgan harakatimiz, agar biz yaxshi o'qiyotgan bo'lsak, uyga berilgan vazifalarimizni qilayotgan bo'lsak, bizga berilgan o'sha qog'ozlarimiz vaqtida yozayotgan bo'lsak, yaxshi baho olamiz. Bu ochiqdan ochiq yo bizni mukofotlaydi, yoki bo'lmasam bizni jazolaydi, yomon baho bilan jazolaydi. Universitetda mana universitetda o'qiyapsizlar. Agar imtihondan yaxshi o'tsanglar, demak mukofotlanasizlar, yaxshi
o'tkazib tugatib boraverasizlar, imtihondan yaxshi o'tmasa o'sha kursni qaytib olish mumkin, yoki bo'lmasam ortiqcha o'qishga to'g'ri kelishi mumkin, yoki mana shu haligi yomon baho bilan qolish mumkin bo'ladi. Ta'lim sistemasi bizni ochiqdan ochiq nazorat qiladi, ochiqdan ochiq bizni baholaydi. Ya'ni bizni baholaganda ham zo'r baho, yaxshi baho, o'rtacha baho, yomon baho, juda ham yomon baho deb darajalar bilan demak bizni demak baholaydi. Bu shu darajada haligi darajaga solingan yoki bir nechta me'yorlar yaratilgan ijtimoiy nazorat agenti demak hisoblanar ekan. Demak ijtimoiy, man o'zimdan ham oldinga o'tib ketyapman bugungi darsimizda. Demak ijtimoiy nazorat sotsiologiyasi deganda bugun o'sha ya'ni bugun jinoyat va jamiyat yoki deviantlik va jamiyat deganda biz shuni tushunishimiz kerakki, sotsiologiya aynan mana shu insonlarni xulq-atvori jamiyatdagi ijtimoiy normalar bilan boshqarilishini o'rganadigan sotsiologiyani yo'nalishi hisoblanadi. Demak, ijtimoiy nazorat sotsiologiyasi jamiyatda ijtimoiy nazoratni amalga oshirishni usullarini, shuningdek, uning shaxslar va guruhlarga ta'sirini o'rganish bilan shug'ullanar ekan. Biz ijtimoiy nazorat deganda hech qachon haligi biror bir joyni qo'riqlaydigan odamlarni yoki ichki ishlarni yoki boshqalarni tushunishimiz kerak emas. Ular davlat nazoratchilari hisoblanadi. Bu yerda qonun sistemasi va davlat nazoratchilari jamiyatdagi normalar va ijtimoiy nazorat demak o'rnatilgan jamiyatda. Demak, jamiyat bir nechta qatlamda bizni nazorat qilar ekan. Demak, ijtimoiy nazorat mexanizmlari to'g'risida gapirdik, jamiyatda ta'sirini tanqidiy analizlarini taqdim etadi. U ijtimoiy tartibni saqlash va jinoyatga qarshi kurashning murakkab usullarini yaxshiroq tushunishga yordam beradi. Rasmiy va norasmiy ijtimoiy nazorat mexanizmlari, demak, davlat nazorati bo'lsa rasmiy nazorat hisoblanadi. Har bitta davlat nazorat qiladigan qonun qoidalar, demak, jinoyat kodeksida yozib qo'yilgan bo'ladi. Va mana shu haligi qonunni buzish qaysi darajada buzilganlikka qarab demak bizga rasmiy jazo qo'llanishi mumkin. Endi sizlardan yana bir savol. Mana shu jinoyatni ijro etish institutlari bor, to'g'rimi? Punitive system deyiladi, jinoyatni ijro etish sistemalari deyiladi. Mana shularni asosiy maqsadi nima? Bularni jamiyatdagi roli nima? Jazoni ijro etuvchi muassasalar, axloq tuzatish. Demak, biz axloqni tuzatadi bu organizatsiyalar yoki bo'lmasam bu tashkilotlar deyapmiz. Ibrat aytyaptilarki, bularni vazifasi axloq tuzatish. Yana qanaqa vazifalari bor? Jinoni, jazoni ijro, jazolash. Juda ham yaxshi, Zilola, jazolash. Axloq tuzatish yana nimalar? Ular demak jazolaydi, axloq tuzatadi. Yana nima qiladi? Yana kim? Demak, ular axloq tuzatadi deyapmiz. Buni hozir ko'rib chiqamiz. Jazolaydi, juda ham to'g'ri. Demak, ular jamiyatni demak ibrat aytyaptilarki, jamiyatga to'g'ri munosabatda bo'lishni o'rgatadi deyaptilar. Xo'sh. Demak, bular jamiyatga zararli bo'lgan ba'zi xulq-atvorlardagi odamlarni jamiyatdan olib chiqishga harakat qilinadi. Zilola aytyaptilarki, qilingan jinoyatga qanaqa jazo berilishini boshqalarga ham ko'rsatish. Bu ham juda ham to'g'ri. Bu ham juda ham to'g'ri. Demak, jinoyatni jazolashdan maqsad boshqalarga o'rnak bo'lish ham bo'ladi. Birinchisi, uni jamiyatdan olish. Agar u o'g'ri bo'ladigan bo'lsa, juda ko'p o'g'irlik qilayotgan bo'lsa, uni jamiyatdan olib ketishdan sabab aybsiz yoki gunohsiz odamlarni mana shu demak jinoyatdan ozod qilish. Ya'ni uni natijasida aziyat chekadigan jamiyatni shuni aziyatidan tashqarida saqlash.
Cinayetçiler eğer misal için cemiyette birovlarını urup yürüdüken yok ki kub içip cemiyetke zarar yetkizedigen adamla bosa ulanı olup çıkıştan maksat cemiyetini tinç koyuş. Birinci sebeplerden bir tanesi. İkincisi ulanı cezalaş. Cezalaş cüdeyen bir haligi nazari cihattan karagende cezalaştı cüdeyen katta bir faydası yok bizge. Çünkü cezalaş bilen uşa adamlarını ahlakını tuzatış halatları bizde cüdeyen kem. Yani biz eğer cinayetini ceza etuvchi sistemini o'rganadigan bo'lsak, cinayetini cezanı icra etuvchi teşkilatla da, organizasyonla da, yok ki bu mesela institutla da 10 yıl, 15 yıl, yok ki 5 yıl yatıp çıkadigan adamla oldinkiga nispetten kuchliroq cinayetçi bo'lib chiqishini kuzatish holları juda ko'p bo'ladi. Ular bitti mana shu sistemadan o'tgandan keyin sistema qanaqa ishlashini bilgandan keyin ular o'sha haligi sistemaga nisbatan qo'rquvni yo'qotadi degan argumentlar juda ham ko'p. Ya'ni agar odamlar hech qachon sudlanmagan bo'lsa, sudlanishdan juda ham qo'rqadi. Agar oldin hech qachon qo'lga olinmagan bo'lsa, qo'lga olinishdan qo'rqadi. Hech qachon qamalmagan bo'lsa, qamalishdan juda ham qo'rqadi. Demak, qamalmagan odamlarni tarbiyalash bizda osonroq. Lekin qamalgan mana shu sistemaga tushgan, o'tirib chiqqan degan gap mana o'zbek tilida ko'p ishlatiladi. O'tirib chiqqan odam sistemada qo'lga tushishdan boshlab, sudlanishdan boshlab, qamoqxonaga jo'natilishi, qamoqxonada bo'lishi, uni ovqatini yeyishi, yotib turishiga o'xshagan hamma o'sha proseslarni bosib o'tdi. Va u endi keyingi safar bu prosesdan qo'rqmaydi. Hattoki mana shu Kanadada odamlar qamalishni xohlaydigan odamlar borligini kuzatish mumkin. Nima uchun? Sistema adolatli qilishga o'rnatilgan, ular qo'lga tushdi, ularni hech kim urmaydi, so'kmaydi. I o'sha qamalgandan keyin u erkinligini yo'qotadi, lekin ba'zi bir odamlarga erkinlik muhim emas. Ular hayotdan maqsadini yo'qotgan. O'sha yerda ovqat bersa, o'sha yerda yotadigan joyi bo'lsa, o'sha yerda yurishni o'ziga ep biladigan yoki shuni xohlaydigan odamlar borligi kuzatiladi bir xil holatlarda. Demak, jinoyat qilmagan yoki jinoyat jazolanmagan insonlarni demak tuzatish, axloqini tuzatish, jinoyat qilib qo'lga olingandan keyin uni axloqini tuzatishdan ko'ra osonroq ekan. Bu bir haligi jazoni ijro etuvchi muassasalarni yoki sistemani miflaridan bittasi hisoblanadi aslida. Chunki jazoni ijro etish muassasalarini asosiy maqsadi axloqni tuzatish deb qaralsa ham aslida juda ko'p holatlarda axloq tuzatilmas ekan. Demak, bularni asosiy sababi juda yomon jinoyatchi bo'lsa, u haligi yomon ishlanib, psixopat bo'lsa yoki yomon ishlarni qilib yurgan bo'lsa, o'g'ri bo'lsa, odamlarni o'ldirishdan qo'rqmaydigan bo'lsa, ularni qamashdan maqsad ular jamiyatni ulardan ozod etish bo'ladi. Va ikkinchisi jamiyatdagi boshqa qamalmagan insonlarga mana shuni qo'rqitish yoki bo'lmasam ularga o'rnak qilib ko'rsatish bo'lishi mumkin. Mana bizni haligi islom dinimizda oldin o'g'irlik qilsa qo'li chopilgan, to'g'rimi? Yoki bo'lmasam haligi zino uchun uni toshbo'ron qilgan. Maqsad uni o'ldirish bo'lmagan, maqsad boshqa kattaroq guruhdagi odamlarni nazorat qilish bo'lgan. Ya'ni shundan qo'rqib haligi odamlar mana shu demak jinoyatlarni yoki bo'lmasam demak deviantlik hollarini qilmaslikka harakat qilganini ko'rishimiz mumkin. Demak, rasmiy bizni jazoni ijro etuvchi yoki nazorat organizatsiyalarimizni ham harakatlarini yoki ularni sistemasini tushunganimizda o'sha jamiyatni qanaqa qilib nazorat qilish uchun qo'llaniladigan bir haligi uslub ekanligini hech qachon e'tiborimizdan demak qochirmasligimiz kerak bo'ladi. Demak, ijtimoiy nazorat sotsiologiyasi to'g'risida gapirdik. Ijtimoiy nazorat sotsiologiyasini individual va guruhlarga ta'siri, ijtimoiy nazorat sotsiologiyasida ijtimoiy nazorat va ijtimoiy o'zgarish o'rtasidagi munosabatni o'rganadi. Demak, bu bizni bugungi darsimizni asosiy demak
asosiy ishlari edi, asosiy yo'nalishlari edi. Demak, bugungi buyog'iga haligi tarjima ham bo'lmay qolgan joylari ham bo'lib qoldi. Ya'ni darsimizni boshida aytganimga o'xshab, bugun biroz shoshildim. Bu uchun sizlardan uzr so'rayman. Savol bo'lyapti, Zilola aytyaptilarki, qilingan jinoyatga qanaqa jazo berilishini boshqalarga ham ko'rsatish bo'ladi, deb aytdilar buni o'qib. Demak, bugungi darsimiz mana shundan iborat edi. Asosan biz darsimizda demak, ijtimoiy normalar to'g'risida gaplashdik. Ijtimoiy normalardan uzoqlashish orqali deviant xulq-atvorni shakllanishi to'g'risida gaplashdik. Deviant xulq-atvor bilan jinoyat o'rtasidagi farqlar to'g'risida gaplashdik. Deviant xulq-atvorni jamiyat qanaqa nazorat qiladi va jinoyatni davlat qanaqa nazorat qiladi degan mavzuda demak, bir oz sizlar bilan gaplashib o'tdik. Savollar bo'lsa so'rashinglar mumkin. Yana bir marta bugun shoshib, yaxshi haligi vaqtida hamma narsa mana ba'zi joylarda ingliz tilida ko'rinyapti PowerPoint'imda. Bu uchun sizlardan uzr so'rayman. Demak, keyingi darslarimizda Xudo xohlasa bitta yarimta joylari bo'lsa yana gaplashib o'tib ketamiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Savollar bo'lsa bemalol so'rashinglar mumkin.